Bugun biz radio boshlovchilar sifatida notanish raqamlarga qo'ng'iroq qilib, ularni va sizlarni kayfiyatingizni oshiramiz. Demak, yaxshilab joylashib oling, biz boshlaymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz sizni FM radiosidan bezovta qilamiz. Omadli ishtirokchi ishtirokchisiga aylandingiz. Xonimlar va janoblar, bu eng ommabop radio ko'rsatuvi. Hattoki boshqa stantsiyalar ham bizni tinglashmoqda. Demak, hurmatli ishtirokchi, o'zingizni tanishtirsangiz. Yes, alim. Tohirman. Tohir aka, assalomu alaykum yana bir bor. Demak, sizga hozir biz 3 oddiy savollar beramiz. Bizning mehmonimiz to'g'rirog'i beradi va siz agar hammasiga to'g'ri javob bersangiz, sizga ajoyib karantindan keyin bo'lib o'tadigan ajoyib O'zbek yulduzining konsertiga bilet beramiz. Xo'p, tayyormisiz? Tayyorman. Tayyor bo'lsangiz, mehmonimizdan savolni eshiting. Xo'p, xo'sh, Tohir aka, assalomu alaykum. Mening ismim Sirojiddin. Golf qachondir o'ynaganmisiz? Yo'q, o'ynamaganman. Albatta, O'zbekistonda o'zi deyarli hech kim o'ynamagan-ku. Xo'p, savolga o'tsak. Xo'p, endi golf o'ynaganda biza koptonni urayotganimizda shamol qaysi tarafga urib turish kerak? Shamol yerda bo'ladi-ku, yerda qanday shamol uradi? Albatta, bu javobingiz ham to'ppa-to'g'ri. Shamol yerdan bo'lsa, qanday qilib koptokka ta'sir o'tkazadi? Gap urish mumkin emas. Siz barcha savollarimizga to'g'ri javob berdingiz va o'yinimiz g'olibiga aylandingiz. Sizni bu bilan tabriklab qolamiz. 50 til biladigan poliglot mehmon chaqirganmiz. Demak, agar shu aytib o'tadigan 5 tillarni topsangiz, siz ko'rsatuvimizni yutasiz. Tayyormisiz? Birinchi til. Diqqat bilan tinglang. Oblochko na nebe siyayet i vse, drug moy. Ruski bu. Albatta, gap bo'lishi mumkin emas. Javobingiz to'g'ri. Ikkinchi tilga o'tamiz. Demak, marhamat, ikkinchi tilni topishingiz kerak bo'ladi. Xinjo jan, on fonatan inga o'g'ida hech kim yo'q da. Xitoymikan, Yaponmikan? Aha, juda ham yaqinsiz. Qaysi biri deb o'ylaysiz? Albatta to'g'ri, albatta omad sizga qulib boqdi. Demak, 3-chi tilni topishingiz kerak bo'ladi. Endi bunisi undan-da qiyinroq bo'ladi. Aha. Voh, alfa avgal. Aha. Eshitmayapti. Demak, javobingiz aha, bo'lmasam sizga boshqatdan shu gapni qaytarib beramiz. Demak, eshiting, tinglab qoling. Alfa. Oh, ha ha, alfa. Voy, nima tilagan bu? Xo'p, javoblaring. Unaqa til yo'q-ku? Bu albatta, bunaqa til bor, albatta bu qiyinroq. Uchinchi imkoniyatingizni qo'ldan boy bermasligingiz kerak bo'ladi. Demak, hozir yana qaytadan men sizga shu qaytaraman. Xo'p, boshqacha gaplar berishini so'raymiz. Xo'p. Ah, vaziyat. Voy, shunqa. Alo. Avasi. Xo'p, sizga javobingiz. Unda sizga sal yordam beramiz. 3 javobimizga yetaman. 3-tasidan bittasi to'g'ri bo'ladi. Birinchisi juda ham eski, qadimiy g'untlar tili. Aha. Ikkinchisi bu frats tili. Kulotda. I oxirgi 3-chi javobimiz bu Malayziya tili. Afsuski, bu noto'g'ri, chunki bu eski qadimiy g'untlar tili. Shunaqa tilim bor ekan. Xo'p, endi oxirgi yana bitta tilimizga o'tamiz. Tayyormisiz? Hop, beringchi. O'tdi. Qo'y. Yig'ilar. Endi ikkinchi savolim oshga sabzi tozalaganda, sabzini to'rayotganda, sabzini qalinligi 7 cm bo'lishi kerak.
santimetre 20. Doğru cevap. Uşte koşuk kızız topşiz kere boladı bu rubrikamızda. İpriz, gütüp alışız inkaniyatiz var. Tayar mısız? Benim ilk kontu internet var. Nema halasız, tayar mısız? Tayar mı, hareket kılamam. Bu oldu, birinci koşukımız. Babşi maladez, üstlü malakatıge. Hoş sizi cevapiz. Babşi maladez digen kozulduk, kimetkarlıgın mı? Вообще молодец, сезам был здесь, бутору джооп. По-русски говорите, я не понимаю по-узбекски. Добрый вечер. Добрый день. Агер хабарис болса, халкаро хайволлар куна. Хабарис бар мада? Йо. Оше сабабтан, 5-та хайволларнинг оғзини сизга эшиттирамиз ва агер барчасига тўғри жавоб берсангиз, сизга ажойиб совға бор. Тайёрмисиз? Ҳа. Биринчи овоз. Ба. Ну нахер. Девай. Козачок? Албатта, жавобингиз тўғри. Демак, энди икинчи саволга ўтамиз. Икинчи саволимиз, яхшилаб тинглаң. Демак, жавобларингиз albatta qoyilman. Buni ham agar topganingizga men juda ham qoyilman, tasanno. Demak, 3-chi ovozni yaxshilab tinglang. Ma. Ну ты видел? Видел. Demak, javobingiz? O'yga o'xshatdi. Yo'q, yo'q. Yana bir bor o'ylab ko'ring. Ma. Sigir. Albatta, bu sigir. Endi oxirgisi oxirgi savol, agar bunisiga ham to'g'ri javob bersangiz, tayyormisiz? Afsuski, bu javobingizni qabul qila olmayman, chunki to'g'ri javob tovuq edi. Tovuqni qichqirmaydi, xo'roz qichqiradi. Demak, hozir bonus sifatida yana bitta ovozni topishingiz kerak bo'ladi, tayyormisiz? Tayyorman. Diqqat bilan tinglang. Xo'sh, javobingiz? Yo'q, yana bir marta tinglashingiz kerak bo'ladi. Demak, o'yinimizga tayyormisiz? 3-ta oddiy savollar sizga beramiz. Aha, ha. Boshlaymiz bo'lmasam. Demak, birinchi savol. Qachon birinchi marta Afrikada fillar paydo bo'lgan? Bilmadim. To'g'ri javob, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, demak, ikkinchi savolga o'tamiz. Manchester United jamoasi oxirgi o'yinda nechi-nechi hisobda yutdi? Bilmadim. Gap bo'lishi mumkin emas, juda ham zo'r. Hozircha zo'r ketyapsiz. Qaysi mavzu sizga osonroq? Sizga keling, shuni osonroq beramiz. Bilmasam, beravering. Xo'p, demak, og'ir qilishga qiziqasizmi? Ha. Ha, qiziqasiz. Xo'p. Xo'p, tayyormisiz? Aha. Xo'p, oxirgi savolimiz. Kartoshkani baliqqa pishirganda nech minut uni qaynatish kerak? Yetti minut. Bu to'g'ri emas. Chunki 6.5 minut qaynatish kerak. Afsuski, siz oxirgi imkoniyatingizni o'tkazdingiz. Demak, agar tanishlaringizga salom yo'llamoqchi bo'lsangiz, bemalol bera olishingiz mumkin. Jonli efirda o'zingizni tanishtirib olsangiz. Iroda. Iroda, men sizga salom qilaman. Tayyormisiz, Iroda? Ha, tayyorman. Maman dikui losin jjbn on finitojus parjven. Fransuz. Qolmasiz sizga, Iroda. Bu to'g'ri javob. Yana 3-ta til qoldi sizda. Tayyormisiz? Tayyorman. 3-chi til ketdik. Louise Mengert du bis sokyon. Der Rosenwallen Verbiolen. Sizce cevap is?
Yani bir de imkaniyat verilik mi eşitip alışkı? Maylan. Hop, dikkat bile işlemiz. Dizi verind, di blatter fallen, nah swine heron. Ta ohne berikern. Hoş irade. German dili şekil. Acayip, ben kalmam sizge. Dörtüncü dilimiz. Smağan kimiyim o? Sizin cevap izrada? Xitoy mı? Yakın geldiniz, yani bir mert eşit bağışkaya sizge imkaniyat veremiz. İnç on han, inç o arası var. Hoş Radahan, sizin cevap iz.